Salom kanal a'zolari, FILMORA ZO'RU kurslarini davom ettiramiz. Ana endi navbat video perexodlar, ya'ni transitionga. Xo'sh, transitionlar qayerda joylashgan? Menimcha oldingi videolardan bilib oldinglar. Tepada audio titles transition effects elements turibdi, ya'ni transition tanlaymiz va perexodlar bu. Xo'sh, transition nima? Transition bitta kadr tugaganda ikkinchi kadrga o'tish uchun orada qanaqadir ba'zan zerikarli bo'lib qoladi yoki qanaqadir ikkita bir-biriga bog'liq bo'lmagan videoni bir-biriga bog'lash uchun, to'g'riroq aytganda ko'zni aldovchi turli harakatli vositalar. Hop, transition al, ya'ni bu yerda transitionimiz bo'limlarga bo'lingan. Umumiy jami soni ya'ni hammasi deyapti 460 bitta ekan. Biz o'zimiz mana media lifestyle kabilarni boshida ustunovka qildik. Ustunovka qilgan paytimizda mana bular ham ustunovka bo'ldi, ya'ni transitionlar. Mana o'zini transitionlar ham bunaqangi ko'rinishga ega, ya'ni qanaqa harakat qilishini ko'rsatib turadi. Mana 3D bilan ochsak, o'zinikini bundoq aytganda zavodskoy transition perexodlari hisoblanadi. Mana speed blur, warp kabi mana. Hop, mana. Hop, ana endi transitionlarni qanaqa ko'ramiz, qaysi biri qanaqa deydigan savollarga javob beramiz. Misol uchun birorta transition qanaqa effekt berishini ko'rmoqchi bo'lsak, birortasini tanlab, ustiga mishkani chap tarafini 2 marta bossak, mana bu oynada qanaqa effekt berishini ko'rsatadi. O'zini ikkita obrazesi rasm bor, shu rasmlarning yordamida ko'rsatadi. Juda ham ko'plab transitionlar bor. Hammasini bir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqishimiz qiyin. O'zingizlar videolarga qarab, detski videomi yoki kattalargami, janriga nimasiga qarab tanlab chiqasizlar. Bunaqangi rang-barang narsalarni detski videolarga yaxshi tushadi. Media bo'lim, keyingisi lifestyle. Bu ham o'ziga yarasha mana har xil perexodlar. Seasonal. Misol o'zini basicga qaytaylik, zavodskoy perexodlariga. Misol uchun mana color split bo'lsin. Bunaqa. Bu qanaqa beriladi deydigan bo'lsak, mishkani chap tarafini bosib qo'yib yubormagan holda olib kelamiz mana. Qo'yib yuborsak, bizani nimamiz video perexodimiz joylashdi. Ko'radigan bo'lsak, effekt qanaqa chiqdi. Play bosamiz, pauza bosamiz va olib kelib biz uni transition ustiga 2 marta bossak, nastroykasi chiqadi mana bizga. Xo'sh, transitionda e'tibor qaratamiz va bitta 3 ta narsaga. Birinchisi nima? Mana ikkita video bo'lsa, perexodni o'rtasida yarim effekt birinchi videoda, qolgani ikkinchi videoda bo'lsin yoki barcha effekt o'zi birinchi videoning o'zida bo'lsin yoki ikkinchi videodan keyin boshlansin. Mana farqini ko'ramiz hozir. Bitta timeline'ga e'tibor qaratamiz. Transition joyi qanaqa o'zgarayotganiga. O'zi har doim mana shunaqa o'rtasida joylashgan bo'lgani yaxshi. Sabab misol bunaqa bo'lsa, birinchi video ikkinchi video boshlanmasdan уже perexod tugashi boshlansa, ikkinchi video boshlab olguncha rasm qotib muzlab turadi. Ya'ni rasm bo'lib turadi, video bo'lmaydi. Yoki bunisini tanlaydigan bo'lsak, birinchi videomiz qachon tugab, qotib qolib rasm bo'lgandan keyin keyingi videoda perexod ishlashni boshlaydi. Shuning uchun overlapda turgani yaxshi. Undan keyin duration mana. Bu yerdan biz misol uchun 4 sekund qilaylik. Bizani perexodimizning vaqt davomiyligi 4 sekund ichida shoshmasdan sekin yoki aksincha
Bitta strelkadan ham pasaytirsak bo'ladi. Bosib tursak 1 sekund qilib qo'ysak, tez perexod o'tib ketadi mana. 1 sekundlik perexod. yoki mana perexodimiz bitta tanlab, mana bu yerga bossak ham xuddi boyaga nastroykani bizga ko'rsatib beradi. Qolgan perexodlar ham xuddi shu ko'rinishda olinadi. Agar perexod uddat qilmoqchi bo'lsak, michkani o'ng tarafini bosamiz va delete qilsak, biz ham perexodimizni o'chirib tashlaydi. Hamma perexodni buni perexodni ham qo'yib ko'ramiz, qanaqa chiqar ekan. Hozir biz ham perexod bunaqa plavniy bo'lmayotgan sababi bu yerda kadrimiz sariq, umumiy ranglari sarg'ish rangda turibdi, keyingi videoda esa ko'kroq. Aynan shu jarayonni qanaqa bir-biriga moslashib, kadrlarga qarab bir-biriga ranglarni uyg'unlashishini color, ya'ni videolarni bo'yash hali darsimiz chiqadi. Keyingi darslarda o'shanda batafsil ko'rib chiqamiz. Hozircha perexodlar. Bundan keyin bunga o'tib ketish uchun qanaqadir qimirlagan perexod topsak, chiroyliroq chiqadi. Как suv bizani kamerani qimirlatib yuborgandek bo'ladi. Mana bu yerda ham pastdagi bo'limda ham turli perexodlar bor. O'zingizga qaysi biri ma'qul bo'lsa, shunisini tanlaymiz. Misol uchun, shuni tanlab ko'raylik. Suvimiz chapga qarab bo'lyapti. Ya'ni uni harakat yo'nalishiga mos tushdi. Mana strelkada ham ko'rsatib turibdi. Pastga, chapga, bu yerda ham bizning to'lqinimiz, valnamiz tepadan pastga, ya'ni 45 gradusda bunaqa tushyapti. Shuning uchun perexod tanlayotganda faqatgina uni perexod chiroyiga emas, kadrlarga mos tushishi, birinchi kadri tugashi, ikkinchi kadri boshlanishiga, ya'ni uyg'unligiga ham e'tibor qaratinglar. Bizda keyingi kadr sekin suvli bo'lib turibdi. Mana tabiatga o'tib ketishiga qanaqadir bitta ko'p tabiat bo'lib ketib qolibdi. Ozgina joyini kesib tashlaymiz. Ctrl B va oldingi videoda eslatganimdek, videoni delete qilib emas, shift delete qilib o'chirsa, o'chirgandan so'ng u keyingi videoni yoniga tortib oladi. Mana bu sokindan keyin tabiatga o'tib ketyapti bunga, ya'ni medlenniroq perexod topishimiz kerak bunga. Ya'ni plavniy o'tadigan. Xo'p, mana to'g'risi bunaqa perexodlarni detskiy narsaga qilmasanglar, bunaqa yoki qanaqadir slayd showlarga oddiyroq seriozli narsalarga bu yerdan ko'pgina perexodlari sal seriozli emas FILMORAda o'zi. Shuning uchun iloji boricha skromniyroq, oddiyroq, har xil bachkanalidan yiroqroq narsa tanlaganingiz yaxshi. Bundoq aytganda klassik perexod, rang, effekt tanlasanglar, klassik narsa trenddan qolmaydi. Grafikalar уже modadan qoladi. Bu yil bu grafika, keyingi yil undan yaxshi grafika chiqsa, siz o'tgan yilgi qilgan grafikangiz уже odamlarga kulgili ko'rinadi qanaqadir. Shuning uchun iloji boricha klassikroq
ish qilishga, montaj qilishga harakat qilinglar. Buni tanlasak. Tushmas ekan bu. O'chirib tashlaymiz. Eng skromli nima? Default hisoblanadi, yana oddiygina. Mana shuni vaqtini 2 sekund emas, 4 sekund qilib cho'zsa. Sekunddan normal ekan. Okay. Mana sekin cho'zilgan kadrimiz. Yana ham bizga chiroyli ko'rinib turadi. Endi bunga fade qo'yib ko'ramiz. Endi bu kadr bilan bu kadr biriga bog'liq joyi ancha yo'qroq, shuning uchun qanaqadir tezkorroq action speed blur, speed blur transitionlar ichida bizga mos to'g'ri kelarmikan, xo'sh. Qahramonimiz harakat yo'nalishi bo'yicha tepaga oldinga yurayotgan topib ko'ramiz. Mana shuni qo'yib ko'ramiz. Boyagi basicga qaytamiz, botga mana fade deb beramiz. Ya fade ekran qorayib qoladi. Default fuzda yaxshi chiqar ekan botga. Mana endi botga fade bersak, ikkita bir-biriga bog'liq bo'lgan kadrda. Nima uchun botga bunaqa kadr qo'yildi deydigan bo'lsak, hali oxirida titles, ya'ni titrlar bilan ishlayotganda bilib olasizlar botga qanaqa nima kadr qo'yishimizni. Xo'p. Ana endi e'tibor berayotgan bo'lsanglar, videomiz tepasida va pastida bizda qora ramka hosil bo'lib turibdi. Biz shuni olib tashlashimiz kerak. Crop qilib. Mana o'rtog'ini belgilab. Okay bosamiz. Yoki faylga kirib, bu yerda project settings 1920 ga 1080 emas, 802 qilsak. Bizani videoyimizni yana ham kinoshni kadr qilib olamiz. 1920 ga 802, 21.9 nisbatdagiga o'xshash video bo'ladi. Mumkin 802 yozsak. Okay. Shift Alt Enter bosib ko'ramiz. Videomizni scale'ni ham kattalashtiramiz mana endi. Hop, video boshiga qaytadigan bo'lsak, mana butun yopib turing, mana videomizni tanladik. Tanlagandan keyin so'ngra edit oynasini bosamiz. Bu yerda rotate agar videoni aylantirmoqchi bo'lsanglar.
flip buni ko'rinishini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz va scale buni razmerini. Okay. Videomizda ham razmerini o'zgartirib olamiz buni. Perexodlarimiz yaxshi chiqyapti. Sekin. Okay. Bunaqa xo'sh, mana videoning ustiga bitta bosib, bitta bosib qo'ysak, biz videoyimizda ramkasini ko'rib turamiz. Ya'ni scale qilganda, kattalashtirganda qayerga chiqib ketayotganini, kerakli kadr qolyaptimi, yo'qmi ko'rib turamiz. Agar sizlar kerakli kadr outputga chiqib ketgan bo'lsa, mana X o'qi bo'yicha bunaqa yurgizib to'g'rilab olasizlar. Yoki mana Y o'qi bo'yicha tepa pastga ko'tarib kadr qattiq ko'proq kerak bo'lsa shu o'zinglar uchun to'g'irlab olamiz o'zimiz uchun. Mana bu boyagi bizning videomiz как раз bunga tushdi. Bu tepasi past qora bo'lib turdi. Hozirgi bizning videoga normalniy tushdi. Perexodlar bilan ishlash shu video. Mana bu yerda juda ham ko'plab har xil perexodlar bor. O'zingizlarga qaysi perexod yoqsa, shuni o'zingizlarga mosini tanlab ishlatasizlar. Muhimi video qo'yotganda bachkana perexod qilib qo'ymanglar va bachkanalikdan qochishga harakat qilinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar.